بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مسلمان مؤمن الله رمضان كريم آخر لا كان نوبة kunida siz bilan suhbat qiladigan mavzuimiz jahlning so'nggi nadomati jahlning so'nggi pushaymonligi borasida bo'ladi inshaalloh karim biz jahl deb ishlatadigan bu so'z bu ma'no arab tilida to'g'ridan to'g'ri al jahlu ko'rinishda keladi lekin uning ma'nosi jaholat bexabarlik islomdan bexabarlik kabi ma'nolarni yoki ikkinchi ma'nosi nodonlik kabi ma'nolarni ifoda qiladi o'zbek tilida jahl deb ishlatadigan so'zimiz esa arab tilida g'azobun al g'adab bizning o'zbek tilimizdagi g'azab so'zining to'g'ri ko'rinishida keladi al g'adab g'azab so'zi qur'oni karimda juda ko'p keladi ba'zan alloh taologa nisbat berilib kelsa ba'zan payg'ambarlarga nisbat berilib keladi ba'zan esa mo'min musulmonlarga nisbatan nisbat beriladi ba'zan g'azab madh qilinsa ba'zan mazammat qilinadi keling yaxshisi bu mavzu borasida dinimizning eng go'zal va sarah ta'limotlari bilan tanishib chiqaylik eng avval g'azab haqidagi ulamolarimizning tariflari ta bidan xabardor bo'laylik al g'ozabu g'olayanu daig'z glayan toliban li dafl mu'zi

o'sha ozor bergan tomonning ozori kelishidan tegishdan qo'rqib uni daf qilish uchun qalbda g'alayon qiladigan qonning demak mahsuliga g'azab deyiladi yoki kimdan ozor yetgan bo'lsa kimdan yomonlik yetgan bo'lsa o'sha tomondan intiqom hosil qilishlikni talab qilishlikka ham g'azab deyiladi ya'ni g'azabi chiqqan odam darrov g'azabini chiqargan tomonga adovat qiladi uni yo'q qilib tashlagisi keladi hovurni shu yo'l bilan go'yoki sovutmoqchi bo'ladi aslida bu tarif eng go'zal ta'rifdir g'azab haqida istilohiy tarifi bo'yicha esa ibn arafa rahimaulloh g'azab haqida aytadilarki maxluqlardan bo'ladigan g'azab ularning qalblariga kirib ya'ni qalblariga daxl qiladigan bo'lib goho u maqtalgan bo'ladi goho esa tanqid qilingan g'azab bo'ladi qaysi g'azab mazamat qilinadi tanqid qilinadi حقتن تشقر بوغن ناحق بولغن غزب تنقيد والمحمود ما كان في جانب الدين والحق دين جاء وحق تمان ده غضب غزب إسا مختلغن غزب ديلات. وأما غضب الله تعالى فهو من صفات الأفعال لله عز وجل الله تعالى غزب نسبة بير لدى قرآن دا غزب الغضب

asyan fe'lini inkor qilish uchun va uning o'zinigina iqob qilish uchun alloh taologa g'azab fe'li sifati lozim bo'ladi deyapti ibn arafa rahimahullohu ta'ala. qur'oni karimda alloh subhanahu va taologa nisbat berilgan g'azab misolida ushbu oyatni o'qishimiz mumkin bu oyat moida surasining 60 oyatidir auzu billahi minash shaytonir rojim بسم الله الرحمن الرحيم قل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لمن لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير، وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وَأَضَلُّ عن سواء السبيل صدق الله العظيم سما محمد عليه السلام أيتين sizlarga allohning huzuridagi bundan ham ko'ra yomonroq savobning savob bu yerda qo'shtirnoq ichida bundan ham ko'ra yomonroq savobning xabarini beraymi kim allohning la'natiga uchragan bo'lsa g'azabiga duchor bo'lgan maymun va cho'chqaga aylantirilgan va tog'utga ibodat qilgan bo'lsa ana o'shalar yomon martabadagi va to'g'ri yo'ldan butunlay adashgan kimsalardir deyapti de alloh taolo shunday deb ayting ya'ni o'zlari shunday ulkan qo'shtirnoq ichidagi savobga ya'ni albatta azobga allohning g'azabiga la'natiga uchrab turib yana musulmonlarning allohga va u nozil qilgan narsaga iymon keltirganlari uchungina ayblashlarini ayblashlarini ularga kim qo'yibdi de deysiz bu bunga misol a payg'ambarlar esa alloh taoloni nabiylari qachonki alloh taologa osiylik bo'lganda g'azab qilganlar g'azablari chiqqan bunga misol qilib arof surasidan keltiramiz ushbu oyat karimani hazati muso alayhissalom alloh taolo ala bilan rozi aytish uchun turt tog'a ketganlarida o'rinlariga Harun horun alayhissalomni o'rinbosar qilib qavmini to'g'ri yo'lda sobit turishlikka buyurib ketganlarida qavmi buzoqlarga sig'inib qo'ydi payg'ambarning aytganidan chiqib qo'ydi shunda hazrati Musa alayhissalom qavmiga afsus qilgan holda g'azablangan holda qaytdilar va dedilarki mendan keyin menga qandayyam o'rinbosar bo'ldilaring ya dedilar mana shu oyat karimada g'azab muso alayhissalomga nisbat berilyapti demak bu g'azablar yuqoridagi alloh taologa oid bo'lgan g'azab jahl va payg'ambar alayhissalomga oid bo'lgan bu g'azablar mazammat qilinmaydi ya'ni e, mahmud maqtalgan g'azablar bo'ladi chunki alloh taolo insonga bu fe'lni qo'shib bergan yaratgan bu fe'l albatta insonga kerak agar inson g'azabdan xoli bo'lsa naauzu billahi zalik bundan panoh so'raymiz u inson subutsiz hamiyatsiz rashksiz inson suratidagi e, hayvondan farq qolmay qoladi shuning uchun insonga g'azab o'z me'yorida ziynat bo'ladi ayniqsa erkaklarga bu borada ayniqsa rahbarlarga bu borada o'z me'yorida va adolatda g'azab ziynat bo'ladi lekin g'azab me'yordan oshib ketsa egasi uni jilovlay olmasa u egasiga mazammat bo'ladi buni biz alloh taoloning qur'oni karimdagi ushbu oyatdan bilib olamiz taqvodor bandalarga tayyorlab qo'yilgan ne'matlar haqida xabar berib so'ngra o'sha taqvodor bandalarni sifat qilar ekan alloh taolo marhamat qiladi الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين taqvodor bandalar bular farovonlik yengillik kunlarida ham tanglik og'ir sinov kunlarida ham nafaqa qiladilar g'azablarini ichga yutadilar va g'azablarni chiqargan odamlarni kechira oladilar ana ular yaxshi odamlar muhsinlardir alloh taolo esa ularni yaxshi ko'radi deyapti mana shu yerda Ta alloh taolo val kazim lug'atini ishlatdi qur'onda g'azabni butunlay yo'qotib yuborish emas balki g'azabni jilovlash ma'nosini ifoda qiladigan ma kavuma fe'li ishlatilyapti g'azabni tiyish g'azabni ichga yutish degani alloh taolo bizga g'azabni umuman yo'qot deb buyurmayapti birodarlar bu to'g'ri ham bo'lmaydi balki g'azab jilovlanishi kerak va o'z vaqtida ishlatilishi kerak masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'ta e, halim o'ta yuvosh o'ta hayoli zot bo'lganlar va e, g'azablarni nihoyatda tiyganlar o'zlarining shaxslarga bo'lgan tajovuzlarni kechirardilar lekin alloh taoloning haqqida bo'lgan tajovuzlarga kelganda sherday haybatli bo'lib g'azablari qo'zir g'azablari chiqqani esa u zotning muborak yuzlari qizarib ketishdan bilinar edi deyiladi siyrat kitoblarida ta alloh taolo yana kalomi sharifda vanaktubmatar degan biz ularning qilgan keltirgan amallarini ham yozamiz va ularning izlarini ham yozamiz degan bandaning izi banda qilib ketgan amallar va bandaning farzandlari bo'ladi endi bizning izimiz yoziladigan bo'lgandan keyin g'azabga oid va g'azab borasida ulamolarimizning bu qavliga quloq soling azizlarim kimning uh, g'azabi tez bo'lsa o'ta tez odamlar bo'lsa uning xulqida va muomalasida yomonligi ham xuddi shunday bo'ladi

yomon ta'sir qiladigan demak izlari bordir demak g'azab insonning qalbiga uning tiliga uning a'zolariga uning jamiyatiga o'zining yomon izini qoldirar ekan bular qaysilar qaysilarbirinchisi g'azabning qalbda qoldiradigan iziga misollar al hiqdu val hasadu والكراهية والبغضاء والحزن ova ya'ni g'azab qilgan odam g'azab qilaversa u insonni qalbida hiqtu adovat hasad qilish yomon ko'rish g'azablanish adovat qilish mahzun bo'lish kabi hislatlar qoladi g'azab egasining g'azab qilgan odamning qalbida ana shu narsalarni qoldiradi g'azab qilgan odamning tilida g'azabning qoladigan izlariga misol assabbu so'kish va shatamu haqoratlashish val faxshu faxsh gaplar filqovli ya'ni faxsh gap so'zlar va shamata so'kishish val istehza masxara qilish ya'ni kulish ustidan val g'iyba va ifshoru sir g'iybat qilish va sirni oshkor qilish darrov g'azabini chiqargan odamni sirini odamlarga oshkor qilish masalan bular g'azabning g'azab qilgan odamning tilida qoladigan yomon izlaridir ya'ni g'azab qilgan odamning a'zolarida g'azabning qoldiradigan izlariga qarang alzorbu val qital urush val qotil o'ldirish yoki urushish va ihana tadib sotqinlik qilish azob berish va hokazo shular qoladi ya'ni uning a'zolarida. Wa min al-mujtama'i, ya'ni g'azab qiladigan odamning jamiyatda qoldiradigan g'azabining yomon izlari bor al hisom va niza xusumatlashish, nizolashish adawatu adovat qilish va bag'do odamlar orasida yomon ko'rishlikni hosil qilish bular demak jamiyatga ta'sir qiladi ko'rdingizmi g'azabning nafaqat bu qarshi tomonga balki g'azab qilgan odamning o'zining qalbiga tiliga a'zolariga a u yashayotgan jamiyatga mana shunchalik yomon izi bor ekan izlarimizni alloh taolo yozishini qur'onda xabarini berdi biz demak g'azabni endi jilovlashga boshqalardan ko'ra haqliroq bo'lamiz alayhi fi vasiyatihi al jamiati shuning uchun payg'ambar alayhissalom menga vasiyat qiling menga tavsiya qiling degan bir kishiga javoblarida va u zotning bu tavsiyalari jomia jomia jamlovchi balog'atli hamma ma'noni o'zini ichiga qamrab olgan edi faana abu hurayra roziyallohu anhui nabiyi sallallohu alayhi vasallam avsini abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinyapti bir odam payg'ambar alayhissalomga kelib menga tavsiya qiling ya'ni menga nasihat bering dedi qola an nabiy sollollohu alayhi alayhi vasallam payg'ambarimiz esa la tag'zob g'azablanma dedilar farodda buni bir necha marta qaytardilar g'azablanma g'azablanma ravohil buxoriy bu hadisni imom buxoriy rivoyat qilganlar keyinchalik o'sha odamning o'zi savol bergan odamning o'zi eslaydilarki nima uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch marta nasihat so'rasam ham uch marta ham bir xil javob berdilar g'azablanma deb desam butun yomonlik hammasi shu g'azablanishlikni evaziga kelar ekan degan ekan darhaqiqat bu hadis sharif dalolat qilyaptiki g'azablanish butun yomonlikni jamlanishi ekan hammasi ekan va taharruza minhu endi g'azablanishlikni to'xtatish g'azabni jilovlay bilish esa demak butun yaxshilik ekan abdulloh ibn amr roziyallohu anhu ham payg'ambar alayhissalomdan so'raganlar rivoyat qilinyapti imom ahmadni rivoyatlarida ماذا يباعدني من غضب الله يا رسول الله أي الله رسول من الله ني غضب نما أزق سورة سلر قال النبي لا تغضب غضب لما كان كن برمز صلى الله عليه وسلم معاذ بن أنس الجهني إمام أحمد أبو داود وإمام ترمزي وإبن ماجلر روايات خلاد الكركي. معاذ بن أنس أتاس دن عليه السلام قال النبي من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره الله من الحور ما شاء كم در جزالشك قربية تروب خساس علشك إمكان بولا تروب ammo g'azabini tiysa alloh taolo uni qiyomat kuni butun haloyiqlarning boshida tiriltiradi haloyiqlarni boshiga chaqiradi va hatto xohlagan huruayinlarni tanlashlik imkoni unga beradi dedilar abu hurayra esa roziyallohu anhu İmam al buxoriy va imom muslimlar tomonidan qilingan rivoyatda payg'ambar alayhissalomnin ushbu hadislarni keltiradilar u zot aytdilarki kuchlilik palvonlik bu ya'niki pahlavonlik botirlik bu kuchda emas dedilar balki g'azabni jilovlay bilishda deganlar haqiqiy palvon odam g'azabini jilovlay olgan odamdir dedilar anasib bn molik roziyallohu anhudan yana imom buxoriy va imom muslimlar rivoyat qilgan ushbu muttafaqun alayhi hadisda anasni o'zi guvohlik beradilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'n yil xizmat qildim lekin allohga qasamki biron marta menga uf buni nega qilding yoki uf buni nega qilmading demadilar deganlar ya'ni biron marta payg'ambar alayhissalom anas ibn molikdan jahllarini chiqarganlarini ko'rsatmaganlar balkim jahllari chiqqandir lekin payg'ambar alayhissalom uni ko'rsatmaganlar jahllarni jilovlay bilganlar va bu borada u zot butun ummatga go'zal o'rnak ko'rsatganlar ulamolarimiz insonga g'azablanishlikning demak yomon turlarini xabar berar ekan uning iloji borasida ham tavsiyalar berganlar xususan ular aytadilarki inson g'azablanganda auzu billahi min shaytoni rojim desin chunki g'azablanish shaytondandir shayton esa billahi minash shaytonir rojimdan keyin qochadi g'azablangan odam tik turgan bo'lsa o'tirib olsin agar o'tirishi ham foyda qilmasa yotib olsin agar u ham bo'lmasa unda tahorat qilsin chunki shayton alovdan yaralgandir alovni esa suv o'chiradi yoki sukut qilsin dedilar va bunga dalil qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ushbu hadislarini keltirganlar علموا ويسروا ولا تعسروا ورغتين لار تعلم برين لا ينجل لاشترين لار لكن أما قين لاشتر من وإذا غضب أحدكم فليسكت برار تنجز غزف لنسا سكت قل سندد إمام أحمد مسند لار دا. إمام البخاري إسا أدب المفرد كتاب لار دا رواية قيال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر قل إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس برار تنجز غضب لنجا ما هل ده تكتور فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليتجع أجر أنن غضب كيس كت, كت مسا ينبش لواصن ددلار إمام أحمد أبو داود وابن حبان أبو ذر الغفاري رضي الله عنه دان رواة خيالر bu yuqoridagi oyatlar va hadislarni o'qilib ma'nosini tushunganimizdan so'ng biz o'z öz nafsimizga o'zimizga o'zimiz nasihat qilib aytaylikki faida agar seni odamlardan biri g'azablantirsa qasos olishga shoshma va unga ihonat qilishga yoki unga azob yuborishga shoshma va iza g'arratka vav agar sen sen quvvatingga kuchingga ishonayotgan bo'lsang quvvating seni mag'rurlantirayotgan bo'lsa fataatllohi sening ustingdagi allohning quvvatini esla alloh subhanahu va taoloning ham g'azabi bordir allohning g'azabidan qo'rqsak zero unga buyurilganmiz o'zimiz ham g'azabimizni jilovlay olaylik har kuni har doim boshqalarni kechira bilishlikni o'rganmog'imiz kerak g'azab albatta kerak g'azabni butunlay yo'qotib yuborishga buyurilmadik balkim faqatgina uni jilovlashga agar g'azab butunlay olib qo'yiladigan bo'lsa uni shoir furqat aytganlaridek hilmi himoriy bo'ladi himar eshakning ustiga yuk ortib uni yana qoziq bilan niqib qiynaveradilar ammo qancha ishlatsalarda qancha xo'rlasalarda bu jonivor miq etmay turadi qancha sha'nni yerga ursada ammo mo'min musulmonlar insonlar bu jonivorning hilmiga havas qilmaydilar agar kimki sha'nni himoya qilolmasa holbuki sha'nni himoya qilish bizga farz qilingan allohning buyrug'i o'zining obro'sini oilasini ahlini farzandlarini himoya qilolmasa obro'siga va oilasiga vataniga diniga tajovuz qilinganda ham hilm ko'rsataman desa sabr qilaman desa uning hilmi hilmi himoriy bo'ladi dedilar shoir furqat rahimahulloh ya'ni eshakning hilmidan boshqa narsa emas chunki inson modomiki hayot ekan vatanini xalqini dinini tarixini oilasini o'zining obro'sini qo'rimog'i zimmasiga vojibdir faqat o'zining haqiga hayotda odamlar orasida bo'ladigan muomalalarda yomonliklar qilinadi ba'zan tushunmovchiliklar bo'ladi ba'zan adashmovchilik bo'ladi noto'g'ri gumonlarga ketishlar bo'lib qoladi shunaqa bo'lgan ishlarda agar kechira olsa g'azabini tiya olsa mayda chuyda xatolarga nuqsonlarga ko'zini yuma olsa ana u g'azab mahmud g'azab bo'ladi maqtalgan g'azab bo'ladi talab qilingan g'azab bo'ladi baribir azizlar jahlga erk berilishlikning nadomati ziyonkordir ya'ni befoyda nadomatdir befoyda pushaymonlikdir shuning uchun mashoyihlarimiz qizigan tanaga qaror berishdan qaytaradilar inson g'azablanib tanasi qiziganda qaror bersa albatta qarori ertaga noto'g'riligi ma'lum bo'ladi hech vaqt qaror berishga shoshmang g'azablanganingizda badaningiz qiziganda ko'zingiz qonga to'lib haroratingiz ko'tarilganda aslo va aslo qaror bermang sukut qiling o'tiring tahorat qiling yaxshi narsalarni eslang va sovuganingizdan keyingina adolat bilan qaror beringki qaroringizda zolim bo'lib qolmang va jahlingiz sizga zarar beruvchi nadomat yomonlik keltiruvchi so'nggi pushaymonlikka aylanmasin alloh taolodan bu ulug' ramazon kunlarida barchamizga bu go'zal hislatlarni ajoyib xulqlarni nasib qilishini so'rab qolamiz vaahi robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh